Hozirda ayrim musulmonlar haj safariga minglab kilometr masofani piyoda bosib borishlar haqida eshitmoqdamiz. Alloh bandalarga samolyot degan mo'jizani inom qilgan 21 asrda o'zini qiynab piyoda borsa savobi ko'proq bo'ladi deb o'ylash to'g'rimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Biz bir narsani tushunishimiz kerakki, o'zi Alloh subhanahu va taolo bizdan nimani maqsad qilgan? Bizdan nimani xohlaydi? Aslida Alloh taolo inson va jinni yaratishligidan maqsadi ibodat uchun yaratdi. Bandalar Alloh taologa ibodat qilishligi uchun yaratdi. Ibodat degani Allohni buyurgan buyrug'i degani. Alloh nima buyruqni buyurgan bo'lsa, o'shani bajarishlik ibodat bo'ladi. Va Alloh taoloning maqsadlaridan biri bizni qiynashmas. Alloh taolo sizlarni qiynashlikni xohlamaydi, mana oyatlarda keladi. Yassiru va la tu'assiru. Rasululloh aytganlarki, yengillatinglar, og'irlashtirmanglar. Va ma ja'ala alaykum fid-din min haraj. Dinda sizlarga qiyinchilik qilmadi, haraj qilmadi. Haraj degani bir siqilishlik, noqulaychilik. Qaysi bir joyda noqulaychilik bo'ldimi, o'sha yerda dinda bir ruxsat keladi. Masalan, safarga chiqqanda namozlarni qasr o'qishlik, suv topolmay qolganda tayammum qilishlik, namozni turib o'qilmaganda o'tirib o'qishlik. Mana bu ruxsatlar bular. Uzr yo'q, uzr bo'lib qolgan odamlar masalan tahorat turmay qolsa, o'sha tahoratni masalan sinadigan ish bo'lib tursa ham bitta tahorat bilan namozlarni o'qiverishligi sohibi uzr, hammamiz bilamiz. Mana bu narsalar shariatdagi yengillikka dalolat qiladi. Shariat yengillik ustiga qurilgan. Allohning rahmati bu. Alloh taolo bizdan o'zimizni o'zimiz qiynashligimizni xohlamaydi. Agar bir ibodatni Alloh taolo buyurgan bo'lsa, shu ibodatni bajarishlikda kelib chiqadigan qiyinchilikka odam ajr oladi. Masalan, hajga buyurdi. Hajda Arafotda masalan issiqda turishlik, Muzdalifaga kelish, mana bu qiyinchilik, odamlar zahmada qiyinchilikda bo'ladi, tiqilinchda bo'ladi. Mana shunga o'xshagan unga qancha pul ketadi, inson yosh qarri odamlar juda ham qiyinchilikda qoladi. Mana bu qiyinchiliklarga Alloh taolo ajr beradi. Lekin o'sha ibodatni bajarishdan tashqari qo'shimcha qiyinchilikda inson o'ziga o'zi tug'dirib olishligi Allohning maqsadi emas bu. Bu narsa bilan inson faqat o'zini o'zi qiynagani qoladi. Balki ba'zi holatda gunohkor ham bo'lib qoladi. Masalan, bir joyga to'g'ri bordi. Masalan, masjid aytaylik, bir to'g'ri yo'ldan masjidga boriladi. Endi masjidga mana to'g'ri yo'ldan bormasdan shaharni bir tomondan bir aylanib borsa, 10 kilometr qilib masofani to'g'ri borgandan ko'ra o'sha uzoq masofa uchun ajr oldim deya olmaydi inson. Bu uchun ajr bo'lmaydi. Aytaylik, masalan, masjid bir insonga 100 metr. Shu 100 metrga borib kelganiga har qadamiga ajr oladi. Endi aytaylik, masjid 1 kilometrda bo'lsa, to'g'ri borsa 1 kilometr bo'lsa, 1 kilometrga borganda ajri ko'proq bo'ladi 100 metrga borgandan ko'ra. Har qadamiga ko'targaniga ham ajr, tushirganiga ham ajr bo'ladi. Bu o'sha masjidni borishlikdagi eng to'g'ri, eng qisqa yo'ldagi mashaqqat shu qancha bo'lsa, shuncha ajr bo'laveradi. Ammo inson bu amaldan tashqari qo'shimcha mashaqqatni o'ziga o'zi yuklab olishligi bu Allohning maqsadi emas bu. Biz bu narsani maqosidi shariat darslarimizda batafsil bayon qilgan edik. Mashaqqat qanaqa bo'ladi? Mashaqqat turlarini aytgan edik. O'sha Alloh subhanahu va taolo bir maqsad qilgan asli maqsadlar bor va qo'shimcha bir maqsadlar bor. Aqsim asli maqsadlarda Alloh taoloning qilgan maqsadi odamlarni ibodatini xohladi. Odamlarning qiyinchiligini xohlamadi. Takror aytaman, mana shu ibodatni bajarishlikdagi mashaqqat evaziga inson ajr oladi. Qaysi amal eng mashaqqatli bo'lsa, o'shanga ajr ko'proq bo'ladi. Masalan, Ramazon oyi agarda saratonga to'g'ri kelsa, o'sha saratonda tutilgan ro'zani ajri ko'p bo'ladi qish oyiga to'g'ri kelingan Ramazonda ro'zasidan. Endi inson o'ziga o'zi masalan bir qazo tutmoqchi. Aytaylik, qazo namozini tutmoqchi. Qazo namozini kunda salqin paytlarda tutsa qancha ajr bo'ladi-yu, kun issiq paytida tutsa ko'proq ajr bo'ladi qiynalganligi uchun deya olmaymiz. Chunki buni Alloh taolo unga maqsad qilgan emaski, sen qiynalgin deb maqsad qilgan emas. Biz o'sha tong otgandan to kun botguncha Alloh uchun roza tutib berishga buyurilganmiz. Shuning uchun ham amalni o'zidan chiqadigan normal qiyinchilik bo'lsa, buni uchun inson ajr oladi. Ammo o'ziga o'zi tug'dirib olgan qiyinchilikka inson ajr olmaydi, balki ba'zi holatlarda bid'at ishni qilganligi uchun gunohkor ham bo'ladi. Bu narsa namoz o'qishdan boshqa ibodatlar hamma narsada mana shu ko'z bilan qaraymiz. Hozirgi savolda aytilgan narsa hajga borish masalasi. Hajga borishda agarda mashinaga minishga imkoniyati bo'lsa,
moshina bilan boriladi, agarda samolyotga minish imkoniyati bo'lsa samolyot bilan boriladi. Endi hamma narsani imkoniyati bo'lib turib, inson o'zini o'zi harajga qo'yib piyoda borib o'zini hayotini xatarga qo'yib, bu bir, ikkinchidan qancha qancha xilofiy ishlar qiladi inson, qancha odamlarga o'zini uni og'ri tushadi, ba'zi bir joylarda bir tamagirlik qilishga to'g'ri kelib qoladi, bir odam o'zi xohlamaydigan joylarda kimlargadir yalinishga to'g'ri kelib qoladi. Mana bunday holatlarga inson o'zini qo'yishligi to'g'ri ish bo'lmaydi. Lekin agar to'g'ri kelib qolsa, masalan piyoda borishga to'g'ri kelib qolsa, boshqa iloji yo'q bo'lsa, albatta piyoda borishlikda ajri ko'proq bo'ladi. Bu deganiki, o'sha piyoda boruvchiga shundan boshqa yo'l qolmagan bo'lsa. Alloh taolo hajni aytgan paytda va azzin fil nasi bil haj ya'tuka rijalan va ala kulli damir. Ya'ni bunda piyoda keladilar va tuyalarda keladi deb birinchi piyodani aytganidan fuqaholar piyoda haj qilsa ajri ko'proq bo'ladi deyishgan. Inson piyoda haj qilsa ajri ko'p bo'ladimi yoki ulovda haj qilsa ajri ko'p bo'ladimi? Fuqaholar bunda ikki xil gapni gapirganlar. Ba'zilari piyoda ajri ko'p bo'ladi mana shu oyat uchun, ba'zilari yo'q, tuyada ajri qilsa bo'ladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tuyada qilganlar. Ya'ni bundagi tafsilda aytganligimiz, tafsilotini aytganligimiz to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Inson ehtiyojiga qarab ish qiladi. Masalan, bir yosh qarroq odam bo'lsa, piyoda yurib qiynalsa, bu odam albatta ulovda qilganligi yaxshi. Agar yosh bo'lsa, oyog'ida haj qilgani yaxshi. Bu qachonki hajda amallarni bajarishdagi gap bu. Ammo hajga borishda yo'ldagi gap, albatta piyoda borsa ajri ko'p bo'ladi deb aytmaymiz. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga hech kimga aytmaganlarki, tuyasi borlarga ham tushinglar, piyoda yuringlar, qancha qiynalsalaring shuncha ajri ko'p bo'ladi. Madinada Makkaga qarab hajga qarab ketishda piyoda yuringlar deb piyoda yurg'izmaganlar. Imkon borlari tuyaga almashib minib ketavergan. Iloji boricha tuyaga minishgan. Iloji boricha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari tuya minganlar. Rasulullohning ayollari hammasi tuyada borganlar. Demak, bu degani asl o'zi ibodatni bajarishlikda Alloh taologa qaysi qulay bo'lsa, o'sha bilan ibodat bajaramiz. O'sha qulaychilik bo'lib turib, uni tashab, noqulay narsani o'ziga tanlab olib ibodat qilishligi bilan inson savob olaman desa xato qilgan bo'ladi. Vallohu a'lam.